Qurbi necha so'mdan? 250 dan kilosimi? Nechun bu 4000, bu 10 000? Bu toza chiqqani, bu qishki kerak. Ha, свежий bu, bu yilgi. 45, bular 40. Bular 45 danmi? Shu viloyatimiz rahbarlarına shu to'kin sochinchilik etib qo'yganlari uchun, ro'zai Ramazonda arzonchilik uchun hammangga rahmat, bolam. Rediskalar 3 pachkasi 10 000. Rediska bu yilgi axı bular Havo ama. toza chiqdi Toza. o'zimizki. 20 likni 19 000 so'mdan beramiz. 20 mingdanmi? Местный mi bular? Qari bo'lsam ham o'tiraverman. Bolalarim aytadi, dangamiz deydi manga. Man aytaman, jinni oldim, buni ikki odam dangarlar deyman. Shunday xotinman, bekor o'tiravermaydi u. Yashang, yashang, ko'p yoshlarga giring yana. Iloyim. 30 000 so'mdan bananlar. Mandalinadan o'tiribdi bular. 40 danmi? Palov nedan berib turibsizlar? Og'a, noni choy ichida 25 ming so'mdan. O'ynatma. Ava. Necha so'mdan? 8. 8danmi? Hamma. 25 000 so'mdan. Shunda necha so'm? 30 mingmi? Bor ekan bu yerda shunda. Shunda qidirib yurganlar uchun. Bugun xudo xohlasa sizlar Urganch dehqon bozoridagi shu narx navolarni ko'rsatamiz, produktlarni lekin bu safar. O'tgan safar kiyim-kechaklarni ko'rsatgan bo'lsak, endi bu safar produktlarni ko'rsatib o'tamiz. Aka, shu ananasni necha so'mdan turibdi? Ananas bular 45 ming so'mdan. Donasi? Свежий hava. Evet, köhnə ananaslarımızdan kalmadı. Bu taza partiya. Pomidorlar necha so'mdan? Pomidorlar 27 ming so'm bo'ldi. Arzonlabdi-ku bular. Bodring 20 ming so'm bo'ldi. Местный o'zimiz Urganch pannikniki bu ina. Dur şunu görün benim. Başka Arzonlabdi bu bozor. Yo'q, epga 20 ming so'm olavering. Bittadan beri endi bular. Bitta 20 ming so'm. Limondan. Limonlar 43 ming so'm. Neniki bular? Местный limon bu. Kilosi 43 ming. 43 ming. Mandarin? Mandarinlar bular 38 dan 35 dan. Bular 35 dan. Neniki bular bergi mandarinlar? Bular Eron bular. Bu Eronskiy. турецкий bular. Ha, bu Eron. Kichkinaning. O ham shundan. U ham shanniki. Ha. Kivi? Kivi ham shu Eron. Necha so'm kilosi buni? Kivi 28 etib beramiz. 30 28 etib beramiz. Bergi guruchlarimiz? Gurusha 23. Китайский ular. Hava. Apelsindan. Apelsinni 20 etib beramiz. 20 ang. Qancha apelsin bu toza kelgan. Guruchangizning? Gurusha 20 ming so'm. Bolishi 18 etib beramiz. Mazali guruch ekanlar ham. Suvli gurusha. Olma neniki bular? Olma Jizzaxniki. Necha so'm? 20. 20 ming so'mdan. Yaxshi aka. Biz hozir закрытый tarafdamiz, ikkinchi закрытый 9 etaj tarafdamiz. Bu yon tomon bitta arzonroq ekan arena qaraganda. Hozir ko'rib kelyapmiz. Endi bu yon tomonni sizlarga ko'rsatalar arzon Kelaverlar produktlarni dedik. 45 ina. Ava, закрытый ham mashinka arasida ishlayotganmiz yana. 20 likni 19 ming so'mdan beramiz. Yana guruch. Şu bağlara kaçpan veremem. Necha so'm? Ben nazancı yok. Oho, yine. Belki kuruş Almalar 13'ten verdim. Bu ham shu bahami? 19 veremem emmesine var. Olma neniki bular? Bunlar neniki kındız ne? Derya boniki bunlar. Kaşa derya. Ha, Qashqadaryo tarafmi? Hava. Aha. Apelsinlaringizning Bunlar Taşkent. Necha so'm? Apelsinler. Bunlar 15'ten. 15 ming so'mdan. Hava. Savdongizni bersin. Sog' omon bo'lg'aysizlar. Shunday ro'zai Ramazonlardan, Navro'z bayramlaridan ko'plarni ko'rgaysizlar. Shu viloyatimiz rahbarlarına shu to'kin sochinchilik etib qo'yganlari uchun, ro'zai Ramazonda arzonchilik uchun hammangga rahmat, bolam. Baxtingiz yotmasin, davlatingiz qaytmasin, sog' omon yurgaysizlar. Ular siz ham sog' yuring. Bizga aziz qari o'g'lim. Sho'rni o'zini o'rab berib o'tiribsiz sen gina. Qayeri? Bu hava meni qizim, bu tutungan qizim. Ha. Va ichim qisadi, kelamay qizim yanında o'tirib, Yordamlashib kunlashib, ketaman. hava yordamlashib, bu yerga to'qim olib ketaman. Qari bo'lsam ham o'tiraverman. Bolalarim aytadi, dangamiz deydi manga. Man aytaman, jinni oldim, buni ikki odam dangarlar deyman. Shunday xotinman, bekor o'tiravermaydi u. Yashang, yashang, ko'p yoshlarga giring yana. Iloyim, Sog' bo'ling. sog' bo'ling. Anorlar necha so'mdan aka? Bahosini ayting. 20 mingdanmi? Местныйmi bular? Buyonniki. Jizzax bireylardan kelgan shantamaladan. Bananni nima tursa bananni? 30 ming so'mdan bananlar. Banan 30 mi? Doğru aytdimmi ya? Xato aytdimmi mana? 30 mi? Yo'q, bu kivini 30 ming bo'ldi deb aytdi. Mandarina nima o'tiribdi bular? 40 danmi? Ular ne? Belgilar? 35 ming so'mdan. Jizzax olmancha so'mdan? Jizzax 22 mi? Ketdik. Buna 15 ming so'mdan ham bor ekan olmalar. Bu grushani necha so'mdan aka? 20 ming. Bu olmangizdan ko'k olmalar. 15 ming so'mdan. Pomidor nechadan? 25 ming. Bodring necha so'm? Bodring 20 ming. Rahmat, 20 mingdan. O klubnика yepti axir, klubnика. Klubnика necha so'mdan? 250 dan kilosimi? Klubnikadan. O'zimiznikimi yo bu yoqdan kelganmi bular? Bizlarni tushirmang lekin o'zimizni. Anlarmi? Reklama bo'lsin aka. Ha, bo'ldi, tamom. Qayerniki bular? Surxondaryodan aka. Surxondaryodan olib keldingizlarmi? Ha, xudoga shukur. Nechi puldan sotib turibsizlar? Bular 25 mingdan. Sokini ham sotib turibmisizlar, suvini? Havo aka, zinki ham 20 dan. 20 dan. Kelishib beramizmi bularni? Bo'ldi, tamom, yaxshi. Au, gel bera bera gel, gel bera palov pishib yotdi bir degina. Assalomu alaykum. Bormisan ukam? Gel bera bera gel. Qani gel bera. Qani palov nedan berib turibsizlar? Og'a, nonni choy ichida 25 ming so'mdan. O'ynatma. Ava. Yine. 20 dana shoshik olsalar podakasi bor, o'rtoqlar kelaverasizlar yana. 20 shashlik nima berasan? Podakasi bor. Necha so'mdan palkasi bularni? 5 ming so'm. Avla 8 ming so'm. Xalqni o'ylagan xalqda 5 dan 8 dan qo'y qo'ymiz. Munchalar ha? Ava. Bular 20 ming so'mdan qus qo'y bular, ava. Go'shi halol. Kechira. Keçiler 8 mingdan, kediler 4 ming, 5 ming. Hamma narsalarimiz bor, gamburglar ham bor. Choyxona nerede bu desizlar qaranglar. Zakritingan bosh ekan bu. 9 etaj tarafdan kelsangizlar. Eshikni dolib qo'yinglar, kelaverasizlar shu. Gamburglarimiz ham bor, ana, ava, Ana ana. gamburg. Ana, ava, ana. Yo'q, yana yetimiz endi, bu yana yetamiz. Banami endi? Ava. Yaxshi, mahkamdir. Sog' bo'ling, ava. Omon bo'lma. Oq qo'yma. Yaxshimisiz, boya? Yaxshi, sog' bo'l. Go'k necha so'm? Ayting. Keling go'kingizni aytib bering bahosini. Necha so'mdan? 8. 8 danmi? Bodring 8 2 kilosi 15. nima bilan 8 ming so'm? Ismaloqlarmi? 8 2 kilosi 15. 2 kilosi 15 ming so'mdan ekan. 3 kilosini yana ham qaytamizmi? Qaytmaysiz. Yana ham qaytamiz. 3 kilosini 20 mingdan beramiz deydi. Bodring necha so'm? 20 ming. Hamma 25 ming so'mdan. Ishqilib bu buyon tomon arzon. Bu rozoylar necha so'mdan pomidor? Ha, 25 ming so'm. 25. Suvli axir bilan. Bilang bodring. 20 ming. Ha, undan 20 mingdan ham pomidor. Yaxshi, rahmat aka. Buyon tomonimizdan yana o'tiribdilar. Dehqonchilik deydi-ku bozordan. Guruch necha so'mdan sizda aka? 18 danmi? Tulip nedan bo'ldi? 4 dan aka, zakaz. 4000 danmi? Kesib ko'rgan shunaqa. Yo'q, yo'q, biz syomka turibmiz, kasb o'tirmang. Shalg'am neng? 5000 so'm shalg'am. Uzumdan ham zo'ri bor ekanda. Aka, uzum necha so'mdan? 15 ming so'mmi? Yaxshi. Lavlagidan o'tiribdi usta bu. 5 dan aka, mazali shirali. 5 ming so'm lavlagi, gashirimiz qizil gashir 4 ming so'm. Meningdan optimi bu yon tomon. Kelaverasizlar bozorni bu tomonidan. Bu yondan chiqsangizlar 5 blokka chiqib ketasizlar darvozadan. Mana necha so'mdan berib turibsizlar? 29. Yaxshi. Kartoshka deyapsizlar. Guruchlardan o'tiribdi usta. Arzon chiqib. Nechadan? Birinchi. 12danmi? Lazer. Ya qilichda ham sortimi buni? Qilishdan sortim. Alangan ang? 11 ming so'm. Gashillar, necha so'mdan sari gashillar? Yashillar 3 kilosi 10 ming, 4 kilosi 10 ming. Bu xoldinki yashil, urak yashil, farqi shunda. Ha. Lalangi bo'lgan, lalangi. Evlagilar 5 dan. Qaynatmaqa, soka, har xil sotadi ko'pmizini. Qaynatadigan отдельный sort, sokulka отдельный sort. Ha. Piyozning? Piyozlar, bular 2,5 ming so'm. Farqi oqlar 4 ming so'm. Yaxshi, rahmat. Nukus burus necha so'm? 7,5 ming so'm, 6 ming so'm. Kashka necha so'm dedingiz? 7,5 ming, 6 ming so'm. Местныйmi bular yo yo Rossiyami? Rossiyskiy bular hammasi. Ha. Qop qora kuna, zo'r sort bu. Qara churki yo'q buni ichida. Tushunarli. Bir dona. Nukus necha so'm dedingiz aka? 8 000 so'mdan Nukus burushlari. Qarang, iri-iri alangan ekan bular. Nukuslar ham. Tuxumdan o'tibdi aka. 1,5 000 местныйmi bular? Lalangi bu bedananiki. 500 so'mmi? Gurushan niki bu? Gurushan necha so'm shib? 20. Burush nene burush tapmay uzum. Bunlar bilan uzumni zo'rlari. Aka uzum necha so'm? 35 25. 35, 25. Go'k. Gök 20 местный. Yaxshi. Ishqilib. Ay, shu bilan chiqib ketdik Kavang bozordan. Arzon berib turibmisiz o'zi? Biza maqtandan keyin qimmat aytib o'tirmangki. Lazerlar 12 berib turibman. 12 danmi? Qilich bilan. Avam qilish lozim. Neniki bular? Qo'shko'pir Qo'shko'pir deb. Bu alanga 10 berib turibman. 10 dan. Yana necha burishingiz bor? Bundan nukus burishlar 8 berib turibman. 8. Yaxshi. Qani bu yoqni ko'raylik qani. Ina aytib kelyapmiz, o'zi ko'rib kelyapmiz. Birinchi chetdan kelyapmiz bozordan. Bu necha so'mdan? Ayratilgan bu yana. 20 mingdanmi? Yaxshi. 8 beriladi. Ana yaxshimisiz? Bu piyozlar nechadan o'tiribdi? 1000 so'm. Mingdanmi? Bu akiladigan bular, tuxumlik bular. Bular sechkami bu? Nedan bu? 5000. 5000 so'mdan sechkalar. Tuxum. Домашний bulang. Nedan siz? Xonqa Navoiydan kelgan tuxumlar. Sutdan necha so'mdan? Ne 7 bolam. 7 mingdan berib turibmisiz? 7. Tamam bu. Kayda necha so'mdan aka? Bu nima bu? Shunda necha so'm? 30 mingmi? Bor ekan qo'ylar shunda. Shunda qidirib yurganlar uchun. 9 etaj tarafdan kelsa 5 blok tarafdan shundan topib qolasiz. Ichanlarda shunda men ko'rmadim lekin. Yur, beri o'tib ketamiz. O'zi shu bilan videomizni yakunlasak ham bo'ladi ekan.